Mehringe hiç duyalmadık, gözlerine bakıp bakıp duyalmadık. Dostlar bile tuylarında uyalmadık. Senden devlet soramaz men kadir Allah, bolamını bağrımge kaytar Rabbim Allah. Bolam mini, bolam mini, saçlarga ağ tuşmagan bolam mini, bolam mini, bolam mini, arzuları armon bulgan bolam mini. Assalomu alaykum, azizlar, yaxshimisizlar? Oila a'zolaringiz tinch, sog'salomatmi? Azizlar, mana xabarlaringiz bor, 1-2 kun bo'ldi. Shu Rossiyaga safarimiz davomida Tojikistonlik bir zarnigor degan bir juda ham bir farishta chiroyligina qizimizni borib, holidan xabar oldik. Shu qizimizga ham komil shifo toysin inshaalloh azizlar. Duoda bo'lasizlar azizlar. Bu zarnigor qizimiz mana 17 yildan beri shu suvak chirish kasalligi bilan xronikida bu kasallik. Suvak chirish kasalligi bilan mana og'rib, qiynalib, sabr qilib chidab mana imkon darajasida davolanib kelyotganizlar. Azizlar, mana 1-2 kun bo'ldi Sardor og'a kanalida, keyin Baxt TV kanalida, mana Xushbaxtjon kanalida, Imranus kanalida, keyin Bolajon dunyosi telefonda, Telegram guruhimizda mana joylab shu yaxshi insonlar sabab shu qizchamizga yordamni boshlaganmiz azizlar. Azizlar, sizlardan iltimos qilardim, bu 17 yillik hayoti faqat azobda o'tdi bu qizimizda. Bilasizlar, o'zimiz ham ozgina biror joyimiz og'rib qolsa, birpasda doktorga yuguramiz yoki dori-darmon qilamizda, o'zimizni bir tuzatib, keyin yana ishimizga chiqamiz azizlar. Yana bu og'riqlar esdan chiqib ketadi to'g'risi. Endi o'zlaringiz bilasizlar, boshdan o'tgan tabib shuncha hech kim kasal bo'lmasin azizlar. Sizlardan iltimos qilardim, bugun mana hozir videolar joylayman shu zarnigor qizimizga. Endi o'zi shu kungacha kech bo'ldi azizlar, lekin yana ham kech bo'lmasligi uchun azizlar, imkon darajasida biz juda ham ko'pchiligimiz, hammamiz imkonimiz bor. 1000 so'm bo'lsa ham, 10000 so'm bo'lsa ham, 100000 so'm bo'lsa ham, agar homiylarimiz chiqsa yana ham xursand bo'lamiz shu qizimizni yordam berib. Mana Hindistonda davosi bor ekan, o'zlari gaplashgan ekanizlar. Xudo xolasa Hindistonga yuborsak, shu qizimizni sog'lig'ini saqlab qolishdi bir sababchilardan bo'laylik azizlar. Shifo Allohdan. Alloh shifo beraman desa, qayerda bo'lsa ham shifosini beradi azizlar. Lekin sababini biz bandasi qilishimiz kerak. Agar qul qovushtirib qarab turadigan bo'lsak, bu qizchamiz faqat o'tgan kuni azobda o'tiradi azizlar. O'zim borib ko'zim bilan ko'rdim, shu oyoqlaridan, o'n oyog'idan bir 5-6 joydan shu bir 5 santimetr, 10 santimetrdan haligi kesilganga o'xshagan haligi yiring chiqib, u joy bitmaydi. Shunaqa qilib bir endi azobda yuribdi azizlar. Keyin shu buni oyog'imikin shu bir 15 santimetr kalta bo'lib qolgan, o'smagan. Buni ham iloji bor, xudo xolasa nasib qilsa Hindistonda davosi bor ekan. Azizlar, iltimos qilaman sizlardan, shu qizchamizni ozgina bo'lsa ham qo'llab-quvvatlab tezlik bilan Hindistonga yuborsak. Sababi hammamizni qizimiz bor, opamiz, singillarimiz bor, onamiz bor,
Bu kızımız yaşı yine birdi. Doğrusu yine bir yaşlı kız yani turmuş gibi birimiz bana. Bir farzandlı buladı. Şu kızımız hem az yine kolla kotla varsa yaşlı buladı. Bir yıl bir yarım yılda eğer yaşlı bu iş fotoğrafı diyeyim olsa bir ailenin bir bahtlı bir kası buladı azlar. Sizler de iltimas kılaman. Nimaga bilasizmi haligi mana hozirgacha bo'lgan summa ham mana 2 kun bo'lgan bo'lsa boshlaganimizga 24 ming rubl shu zarnigorda o'zini kartasiga Sber kartasiga pul yig'ildi azizlar. Buni ham mana Toshkentlik hoji aka Bahodir hoji aka bundan Alloh rozi bo'lsin 15 ming rubl o'tkazib berdi. Qolgan mana 5-6 ming bir 7 ming rubl 7-8 ming rubl shu Imramus kanali Sardor og'a kanalidan Baxtivi kanalidan azizlar mana musofirdagi bizni qadrdon insonlarimizni qilgan ehsonlaridan evaziga 24 ming rubl bo'ldi hozir. Azizlar yana bir narsa aytib o'tkazaman. Mana Toshkentlik Miyasar xojonam xudo xolasa bugun 50 dollar shu qizchamizga ehson yubordi. O'zimiz O'zbekistondagi ehsonlarni Toshkentda Nigora degan bizni bir yaxshi bizga yordamchi qizimiz bor. Madina singlimiz borki, mana Hindistonda tarjimonlik qiladigan. Shu Madinaning opasi Nigora qizimiz, ko'pchilik taniydi bu qizimizni. Naqd pullarni shu Nigora qizimiz yig'yapti. Undan tashqari, Toshkentlik Nilfar hoji onamlar ham xudo xolasa Nigora qizimizni qo'llariga bugun ertaga shu zarnigorga atalgan o'zini ehsonlarini, zakotlarini yuborib qo'yadi. Bularni men qancha bo'lishini xudo xolasa ora-orada sizlarga hisobotini berib boramizlar. Azizlar, keyin yana biz o'zimiz ham 1000 dollar men o'zim ham xudo xolasi harakat qilib ajratib qo'yganman azizlar. O'shaning uchun tezlik bilan yig'ilyapti. O'shanga har birimiz imkon darajasida ixlos bilan shu qizchamizni, o'zimizni farzandimiz, o'zimizni qizimizni qabul qilib yordam bersak, bu juda tez yig'iladi azizlar. Istoraga aytganmiz, istora mana u 1-2 kunda xudo xolasi Hindistondagi vrachlarni bizga javobini aytadi. Uni ham xudo xolasi men sizlarga aytib o'taman. Sardor og'a kanalidan, Imranus kanalidan, Baxt TV kanalidan, Bolajon dunyosi Telegram guruhidan, fondimizdan xudo xolasa shu qizchamizga yordamlar davom etyapti azizlar. Undan tashqari Toshkentlik Azizxon degan ukam bor, Surxondaryolik Jahongir degan ukalarim bor. Bu ukalarim ham xudo xolasa shu shifokorlarning javobini kutib turishibdi. Bular ham qo'ldan kelganicha hattoki oshig'i bilan yordam beraman aka degan gaplarni gapirishdi. Alloh rozi bo'lsin shu ukalarimdan ham. Yana ko'plab ukalarimiz bor, hojonalarim bor, men iloj borcha ularga dalolat qilyapman, o'zlariga xudo xolasi yordam berishadi. Endi biz o'zimizni O'zbekistonda uskartimiz yo'q. Mana fondimiz xodimasi bu binoxonda uskartini qo'ygandik. Endi agar O'zbekistondagilar kimdirlarga yordam beraman deydigan bo'lsa, men o'zimni shaxsiy nomerlarimni qo'yib o'taman. Bemalol tortinmasdan Telegramim bor. Aytsalar men uskart yuborib qo'yman sizlar. Birgalikda hammamiz agar harakat qiladigan bo'lsak, bu qizchamizga xudo xolasa tezlik bilan, faqat tezlik bilan yordam kerak. O'zi shu kungacha mana davolanib, imkon darajasida, imkon yo'qligi uchun, nochorligi uchun qo'ldan kelgancha davolanib kelib, juda ham og'ir holatga keltirib qo'ygansizlar. Endi yana agar cho'ziladigan bo'lsa, to'g'risi bu qizchamizning oyog'ini kesishga to'g'ri kelib qoladi azizlar. Keling endi bir qizimizni shu oyoqsiz qo'ymaylik. Mayli, kimda protez bor deyish mumkin, lekin odamda o'zini tanasiga yetmaydi azizlar. O'shaning uchun iltimos qilaman, Alloh roziligi uchun bir yordam bersak, bir farishta qizimizga xudo xolasa. Eng yaxshi kunlarini yana birgalikda kutib olamiz xudo xolasa. Xudo xolasa duolaringiz bilan, ehsonlaringiz bilan, zakotlaringiz bilan, sadaqalaringiz bilan yordam bersalaringiz, bundan biz juda ham xursand bo'lamiz. Alloh rozi bo'lsin hammalaringizdan azizlar, videolarimizga befarq bo'lmaysizlar. Keyinroq tarqatsalaringiz yana kimgadir borib bir kerakli insonga yetib borarasizlar. Allohga munosib omon qilsin. Oila a'zolaringiz tinch bo'lsin, sog'-salomat bo'lsin. Hech qachon dard ko'rmaysizlar. Nimaki niyatlaringiz bo'lsa, nimaki orzu-tilaklaringiz bo'lsa, inshaalloh ijobat qilsin. Musofirdagilarimiz oilasini bag'riga sog'likda salomatlikda yetib kelsin. Yurtimizdagilar oilasini bag'riga mana har kuni ishlaridan sog'likda salomatlikda yetib kelsinlar. Oiladagi oila a'zolari har doim tinch bo'lsin, sog'-salomat bo'lsin. Bu qizchamiz Tojikistonlik, O'zbekistonlik, Tojikistonlik, bizni saxovatpesha insonlarimiz birga bo'lsak, bir jam bo'lsak, bir qizchamizni xudo xolasa saqlab qolamiz azizlar. O'zbekiston, Tojikiston mana birodar davlatlar. Biz bir-birimiz bilan
Allohga shukr, do'sti birodarimiz azizlar. Millatni begonasi bo'lmaydi. Insonni begonasi bo'lmaydi, millatni yomoni, yaxshisi bo'lmaydi. Hammalari barcha millatlar o'zi yaxshi bo'ladi azizlar. Faqat insonlarning orasida bir yomoni bo'lishi mumkin. Shuning uchun bir-birimizga bir harakat qilib yordam berib, xudo xolasi yordam bersak, bundan bir yaxshisi bo'lmaydi azizlar. Xudo xolasi men ishonaman sizlarga. Bizi yolg'izlatib qo'ymaysizlar sizlar. Shu kungacha ko'plab insonlarga yordam berganmiz. Bundan keyin ham xudo xolasi yordam beramiz. Hammalaringiz sog'-salomat bo'linglar. Kunlaring xayrli, barakotli bo'lsin sizlar. Allohga omonat sizlar. Omon qolsangizlar. Ishoning onajon, charchadim yomon. Bu yolg'on dunyoning fitnalaridan qalbimni tushunmay qilarlar gumon. Qalb sindi har bitta ginalaridan. Ishoning onajon, charchadim yomon. Do'stlarim sotishib ketdilar nogoh. Nohaq tuhmatlarda qoldirdi ular. Yarim yo'lda qoldim, yo'l topmay gumroh. Ishoning onajon, charchadim yomon. Yurak ham azobga to'la bo'ldi bas. Ojizman hech kim demayman yomon. Endi dunyolar menga kerakmas. Hayot boqiy emas, nihoyasi bor. Yolg'on dunyo uchun kuydirasiz jon. Oxiratdan so'zlab qolsa gar birov. Darlov ko'zingizga ko'rinar yomon. Aldanmang dunyoning simo'zariga. Dunyo matohlari bari o'tkinchi. Kun kelib ketarmiz yerning bag'riga. Ana qabristonga borib ko'ringchi. O'lim farishtasi bizni kutmaydi. Bu hali yosh deya qilmaydi rahim. Ming bir bahonangiz unga o'tmaydi. Shunda qo'lingizni tutmaydi hech kim. Oq kafan o'rashib jonsiz tanaga. So'nggi manzilga ham kuzatishadi. Lahadni ko'rsatib go'rkov hammaga tuproqning bag'riga uzatishadi. Sekin tarqalishadi hamma uydami. Faqat yaqinlarning ko'zi ishlanar. O'tib oling endi sirotdan omon. Haqiqiy hayot ham shundan boshlanar. Tirikmisiz, bunda hali bor imkon. Hidoyat yo'lini tuting qo'lidan. Nasib bo'lsin sizga jannatdan makon. Kapsar suvini iching salqin. Ay. Insoniyatning eng go'zal funksiyalaridan biri bu Alloh bergan sinovlarni yengib o'tishdir. Xudo bizning sabrimizni sinovlar bilan toblantiradi, sinovlar bilan sinaydi. Lekin Xudo hech qachon sabrimiz yetmaydigan darajadagi dard bilan bizni sinamaydi. U biladiki, biz mana shu beriladigan dardlarga toqatimiz, bardoshimiz yetadi deb. Siz hayotingizda agar ahamiyat bergan bo'lsangiz, nima deydi?
bir marta sinalgan narsangiz bilan boshqa sinalmaysiz. Shunaqa holatlar bo'ladiki, kimnidir xafa qilib qo'yasiz. Bilmasdan. Qattiq xafa qilib qo'yasiz-da, ozgina vaqt o'tgandan keyin qilgan ishingizdan pushaymon bo'lasiz va aytasizki, qani edi o'sha vaqt yana bir bora qaytib kelganda men o'sha insonni xafa qilmasdim. O'sha vaqt yana bir bor qaytsa men o'sha xatoyimni qilmasdim deb. Lekin u hech qachon qaytib kelmaydi. Yo'inki siz ko'rib turibsiz, nima dedi? Kimgadir yordam kerak. Lekin o'sha vaqtda yordam bermaysiz, imkoningiz bo'lsa hamda. No keyinroq ko'rasizki, nima vaqt o'tgandan keyin sal o'zingizda g'alati tuyg'u, g'alati his paydo bo'ladi. Qani yana bir bor o'sha odam bilan ro'baro bo'lsa, o'sha odam bilan bir bor yuzma-yuz uchrashsam, men o'sha odamga borlimni berib, yordam berardim degan xayollar keladi. Lekin afsuski, u odam bilan siz avvalgi vaqtda uchrasha olmaysiz. Vaqt o'tib uchrasharsiz, lekin u imkoniyat sizga berilmaydi. Hayotimizda beriladigan har bir narsa faqat bir marta beriladi. Shular qatori nima deydi? Umrimiz ham bir marta beriladi. Judayam ko'p narsalar bizga faqat atiga bir marta beriladi, lekin biz ularni ko'zimiz ko'radi, lekin anglay olmaymiz. Biz o'ylaymiz, yo'q, hali bunaqa imkoniyat ko'p bo'ladi, yoki bunaqa imkoniyatlarda hali ko'pini ko'ramiz, bunaqa vazmojnostlari. To'g'ri, imkoniyatlar ko'p hayotda, lekin hammasi turlicha. Unisi bunisidan farq qiladi. Bugun yashayapmiz, bugun yashab bo'ldik. Bugunda hech qachon ertaga topolmaymiz. Kechagi kunimizni borumiz evaziga, jonimiz evaziga, hamma davlatimiz evaziga ham kechagi bir soniyamizni qaytara olmaymiz. Shuning uchun hamma narsani o'z borida, o'z vaqtida qadrlash kerak. Hamma narsa o'z vaqtida go'zal. Nima deydi? Choyni agar issiqda ichmasangiz, sovuq bo'ladi. Sovuqgandan keyin ichkingiz kelmaydi. Shuning uchun hamma narsani keragida qadrlash kerak. Insonlarni ham, his tuyg'ularni ham, hamma narsasidan o'z vaqtida, o'z kerakli paytida foydalansak, hech qachon bizda nima deydi? Qani shu narsa bir bor menga berilsa, yana bir bor Xudo menga shu imkoniyatni bersa, yana bir marta shunday hodisa men bilan ro'y bersa degan narsalar bizni vijdonimizni qiynamaydi, yoki qandaydir qalbimizda g'ashlikni olib kelmaydi. Shuning uchun har doim o'zingizga kerakli deb hisoblagan narsalarni o'z vaqtida qadrlashingizni tilak qilaman, istab qilaman. Hayot juda ham go'zal. Qachonki unga chiroyli nazar bilan qarasangiz, lekin bu o'tkinchi dunyoga berilib qolmaslik kerak. Chunki bugun bizlarni o'ziga jalb etgan, bizlarni ko'zimizni quvontirgan mo'l dunyolarni hammasini tashlab chin dunyoga ketishimiz bor. To'g'ri. Aytishingiz mumkin, bu hayotda bir bor kelasan, yashab ko'r, yashab qol. Hayotga bir bor kelasan, yashab qol. Yoshliging bir marta keladi, maza qilib yur. Nima deydi? O'yin qilib qol. Bu gaplaringiz to'g'ri, shunaqa deb o'ylasangiz to'g'ri o'ylaysiz, lekin biz oxiratga ham bir marta ketamiz. Qiyomatda ham bir marta o'sha sirot ko'prigidan o'tamiz. Bizga imkoniyat berilmaydi qaytadan yashashga, qaytadan tug'ilishga, qaytadan
nima deydi, o'lishga yo'q qaytadan o'sha sinovlardan o'tib o'zimiz tanlagan yo'lga borishga. Shuning uchun qanday deb aytsam, shuning uchun doim harakat qiling. Dunyoni ham o'z kerakli joyida, o'z me'yorida qabul qilishni. Men 21 yoshga to'ldim. To'g'risi yoshligimni eslolaman, lekin faqat shu umrim desam sal qo'polroq bo'lish mumkin. Bolitsada o'tganda, shifoxonada o'tgan. Maktabni-ku deyarli bir yil tashab, ikki yil tashab o'qiganman. Lekin xudoga shukur, shunday bilim oldimki, tengdoshlarimdan ajralib turardim. Men hech qachon nima deydi, o'zimdan ko'nglim to'lmagan holatlari bo'lmagan. Chunki endi sinfda ko'p o'quvchilar har xil bilimlari bor edi sinfdoshlarimizda. Lekin ular qatorida men o'zimni boshqacha his qilardim. Chunki ko'p maktabda faoliyatim yaxshi edi-da, faol o'quvchilardan edim. Men bu dardan bo'lishiga qaramasdan nima deydi, o'zimni hech kimdan kamchiligi yo'q insonday tutardim. To'g'ri, hozir ham shunday. Chunki men bu kasalligimni kamchilik deb hisoblamayman. Sababi bu dunyo bir kam dunyo. Hammada bir narsa kam. Shuning uchun bu kamchilik emas. Shu dardim sabab mani qilgan gunohlarim kechiriladi. Qilgan gunohlarim yuviladi. Inshaalloh Allohning yoniga poklik bilan yetib boraman. To'g'risi bu narsalarda endi katta-katta bo'lganimdan keyin tushunib yetyapman. Sababi yoshligimda to'g'ri bo'lardi, ko'nglim o'ksirdi yoki sal xafa bo'lib qolardim. Lekin katta bo'lgan sari nima deydi, bu narsa ahamiyatsiz ekanligini tushundim. Albatta og'riqlarni hisobga olmaganda, og'rig'i bo'lmasa, qiynamasa jonimni, kaltalikku mayli, hech gap yo'q. Xullas, maktabni ham shunaqa qilib o'qidim. Yaxshi davrlar bo'ldi. Albatta esda qolarli joylari ko'p. Lekin nima deydi, shu o'zimda yoshligim ko'proq shu dardga borib taqaladi. O'sha yoshlik deganda kimlarnidir xayoliga ko'chada o'ynab yurganlari, yana kimlarnidir xayoliga qanaqadir qiziq burun ishlar qilganlari keladi. Men yoshlik deganimda esa to'g'risi o'sha shifoxonani oynagidan o'zimni tashlab qochganlarim. Nima dedi? Shifoxonada endi yotganlarim keladi. Chunki shifoxonada yotganimda palatamizda qizlar bo'lardi, qizchalar, o'zim ham yosh edim. Tixiy chas bo'lardi uxlash vaqti abetda. Bir kuni biz koridordan sekin tixiy chas vaqti chiqib ketaytsak, medsestra uxlab oldi. Kim bizni palataga qamab qo'ydi? O'zi postda o'tiribdi. Koridorga chiqsak, u bizni ko'radi. Uxlanglar dedi. Maqsaddan o'nglar mumkin yo'q dedi. Mayli dedik, palatamizni qulfi bor edi ichidan. Ichidan qulfladik-da, birinchi etajda edik. Oynadan tashlab, sakrab, ko'chaga chiqib ketgandik. Qo'rquv bo'lmaganiga,
Hozir o'ylasam hayron qolaman. O'sha vaqtda qo'rqmaganmanki, oyog'im yana sinib qolishi mumkin edi. Yo'q, Xudo ko'rsatmasin, biron xil narsa bo'lishi mumkin edi. Xudoga shukr, o'shanda qochgandik, aylanagandik, rasul kunlar o'zgandik. Yana hech nima bo'lmaganday eshikdan kirib kelgandikda, qo'rqmasdan banjadan ham qochishga nima dedi? Nima yetganda? Qo'rqmaganman banjadan qochishga. Qayerda banjadan qochmaganman, shunchaki palatadan qochib, ko'chaga chiqqanman. Mana shunaqa bir sherin, bir chiroyli, bir azobli xotiralar judayam ko'p. Kecha oyog'im judayam qattiq og'irdi. To'g'risi yotolmaganim sabab unaqa bo'ldi. Qiynalib qoldim-da, shunaqa ham qattiq og'ridiki, chida bo'lmaydi-da. Joningiz mana shu tomog'ingizga keladi. Aytasiz, shu qirt etib uzilsa deb. Даже man nima qilardim-da. Chunki umuman chorasiz qolib ketaman. Keyin to'g'risi shu alam ustidami, yo'q o'sha dard ustidami bilmadim. Negadir ilhom parilari ketdi. Keyin bir she'r yozdim. Hozir o'qib beraman. Qiynaldim og'riqdan. Oxirada jonim. Boshqa bu dardlarga bera olmayman dosh. O'zing ko'r azobda o'tar har onim, noshukur emasman, qolmadi bardosh. Uxlolmay chiqaman, tunlari bedor. Og'riqdan yig'layman, yig'layman zor-zor. Bunday sinovlardan bo'ldim-ku abgor. Noshukur emasman, qolmadi bardosh. Siz deysiz, sabr qil, o'tib ketadi. Noshukur bo'lmagin, gunohi yomon. Ishoning, sabrim ham tugab bitadi, bardoshim qolmadi. Ishon Xudojon. Sinovlar soyasi boshimda bugun. Shifo so'rab o'tar hatto kunu tun. Aytgin, bu dardga ham bormikan yakun. Noshukur emasman, qolmadi bardosh. Sabr ber, sinoving yengmoqlik uchun. Pok bo'lib yoningga bormoqlik uchun. Mayliga jannatga kirmoqlik uchun bunday azoblarga beraman bardosh. Bu she'rni yozganimdan keyin qanaqadir o'zim boshqacha bo'ldim-da, demak aytdim, men bu og'riqni yenga olaman. Men ana shu dardni yengishga kuchim yetadi deb. Qanaqadir o'zimda ishonch paydo bo'ldi. Qanaqadir nima deydi? Kuch paydo bo'ldi. Demak, meni qo'limdan keladi, men kuchliman degan. To'g'risi bir marta harakat qildim. Hatto hech kimning yordamisiz o'zimni to'g'irlab oldim-da, noto'g'ri yotib qolgandim. Shuning uchun endi harakat qilaman har doim o'zimga ishonishga. Nima dedi? Hola aytganimday, bu dunyo bir kam dunyo deb. Shunday insonlar borki, farzand qazor. Maqsad farzandsizlik dog'ida qiynalayotgan insonlar bor.
Doğrusu bir yakınım, bir yakın dükkanım yapası. Kamida 10 yıldan beri maksat farzandsizlikdan qiynalyapti. Doğrusu dardlarını düşünmesem ham, lekin og'riqlarini his qila olaman. O'shalarga atab bir she'r yozgandim, hozir o'qib beraman. Chegramdagi nihil tashvishim, alamlik og'rig'im olqishim. Chegramdagi nihil tashvishim, alamlik og'rig'im olqishim. Boshi bor kunga yo'q tashvishim. Onam ko'z yoshiga arzimas. Boshi bor kunga yo'q tashvishim. Onam ko'z yoshiga arzimas. Arzimas, arzimas. Onam ko'z yoshiga arzimas. Arzimas. Arzimas, onam ko'z yoshiga arzimas. Bo'g'zida tosh qotgan kunlarim, ko'zida yosh qotgan kunlarim. Bo'g'zida tosh qotgan kunlarim, ko'zida yosh qotgan kunlarim. Ovozim yashirgan unlarim, onam ko'z yoshiga arzimas. Ovozim yashirgan unlarim, onam ko'z yoshiga arzimas. Arzimas, arzimas. Onam ko'z yoshiga arzimas. Arzimas, arzimas. Onam ko'z yoshiga arzimas. Yoshiga arzimas. Holim so'raydigan xaridor, onam ko'z yoshiga arzimas. Betoqat yurakni yoraman, ruhimni azobga qoraman. Betoqat yurakni yoraman, ruhum azobga qoraman. Onamni ko'rgani boraman. Yo'q endi kunlarim arzimas. Arzimas, arzimas. Onam
ko'z yoshiga arzimas. Arzimas, arzimas. Onam ko'z yoshiga arzimas.